Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Matiz Qatarlardan chiqib ketyapman akalar. Matizlardan kutgan obunachilarimizga Qo'qon mashina bozorida Matizlardan ko'rasizlar. Oldan kelgancha harakat qilamiz. Siz izlayotgan, topolmayotgan mashinalarni chiqarib berishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar akalar. Qo'qon mashina bozoridamiz akalar. Matizlarda variantga bank orqali, abmen orqali so'ragan akalarimizni xizmatini qilib yuribmiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlarni men Ahmedjon akalar. Keyingi chiqargan videolarimizni o'tkazmasi bormasligi uchun obuna qo'yinglar akalar. Kommentariyaga o'z fikringizni har doim yozib qoldirasizlar. Sog' bo'lasizlar akalar. Obunachilar, Matizlardan qiziqayotganlar bo'lsa, akalar ko'raverasizlar. Xo'p, yili nechchi edi buni? 2010 273 ming yurgan. Matiz, prosto ekan, chexola, lelonimi? Tarpeydan chexola akalar, mana akalar. Tomi. Xo'p. Radnoy aka magnitofoni oldi ochiq edi. Xo'p, generalni bo'ladi bu? Bo'laveradi. Bu ko'rinishchi. Xo'p, 3 tali motori, metani bor ekan, ruli gidravlikali. Xo'p, naqd pul bo'lsa. Akkumulyatori. Xo'p, mashinani o'zi prostoy ekan, lekin ruli gidravlikali ekan akalar. Xo'p, temir baloni yo 65 tali yo 75 tali. Mashinani yaxshi ekan, rixtovkasi yo'q ekan mashina. Yo'q, ko'ramaymiz ekan, orqasini ochaqman. Lelonim, chexoli. Balonlarni ko'ringchi. Mana akalar, baloni. Baloni ham buni meni yuraveramiz. Sapochuklari qani. Mana. Mana shunaqa bo'lib qolyapti-da. Generalni beriladi. Aka, nechi pul bu? 3200. Kreskasi qanday edi buni? Bitta bor. Qanotda. Tushunadi. Bank orqali bitadimi ishi? Albatta. Qancha pul bo'lsa? 1.5 ming bo'lsa bo'ldi. 1.5 ming bo'lsa, qolganini gap. 15-yil. Bu 15 yil. Xo'p, bunga 1.5 ming. Naqd pulga 3 ming. 200 kami bor. Kami bor. Yil nechchi edi bu nechchi? 15. 5 ming. Qancha puli bo'lsa bunga? 2.5 ming. Xo'p. Bru 5 Sons gibrid, mashina prostoy ekan, akkumulyatori. Kreskasi qanday edi buni? Kreskasi bor. Xo'p. Svetri o'ziniki ekan, oldi orqasi butun ekan. Prostoy balonlari bo'lmaydi. Xo'p. Prostoy. Mashina rixtovkasi yo'q. Datchiklari bor ekan, agar ishlasa. Mana akalar. Aka, bunga qancha bo'lsin? Puli. Puli qancha bo'lsin? 2.5 deng, 2 ga olib ketamiz deng. 2.5 puli bo'lsa, 5 ga beraveraman. Kelishamiz ekan akalar. Mayli, bir ko'rib qo'yardik. Rasvot yo'q mo'g'iz axir. Mana aka. Chexol, lelon yo'q ekan, lekin kolonkalari bor. Salon yaxshi. Shunga bo'lgan. Ha, mana temir baloni. Mana. Xo'p, 5000 atrofidami? Ha, shunday. Qatora. Bo'ldi. 2200, 2.5 ming pullar bo'lsa bank orqali bitadi. Mashinani tekshirib olaverasizlar, bular o'zlari tekshirib olishadi mashinani. Kechirib qo'yaman meniki bu. Mana bu Spark yetdi. Bu ham o'sha akamizniki ekan, 2017 ekan akalar yili. Mana ABS gidravlika, konditsioner, Toshkent motor, 3-chi paketni diktori. 17 balonlari. Xo'p, egasi yo'q. Kreskasini endi bir tekshirib olasizlar. Ustamdan kelasizlar har doim. Malibu rul, sinan chexoli, lelonim yo'q bo'lligi, bari, pardalari yo 65 tali yoki 75 tali temir balonlar yoki 80 tali bo'lishi ham mumkin. Xo'p, Sparkga qiziqayotganlar bo'lsa ham, 2.5 ming pullaring bo'lsa, qolganini bank orqali bitirsak bo'lar ekan. Xo'p, pozitsiyasi necha ekan mana? 2-chi pozitsiya ekan akalar mashina. Qoshlar qo'yilgan ekan. Mana bu qoshi, bu qoshi. Xo'p. Eshik chala yopilsa, avariyni yonar ekan akalar. Xo'p, sakadiska baloni. Mana, mana bu 4-chi paysani nimalari ham qo'yilgan ekan. Chiroyli.
Maşine çıralı istereli yakın akalar. Şimdi bu mu? Pultu var. Yani pultu var. Ne ciger bu mesela? Var. Eke pulu ne çıplıydı? Bu yetti ne? 49'da falan aldı. Hop, akalar maşinenin halatını görüyorsunuz bana. Spark'a kızı etkiler bu ise. Pulu ne çıplıydı? 17 ne? 5.5 kan bor, yani 2.5 pullang bo'lsa, qolganini bankdan chiqadi. Kreskasini bilasizmi? Kreska bor aka. Bor-a? Bor kreska. Bu admin bank orqali bo'laveradi. O'shalar akalar. Shunar. Hurmatli obunachilar, Spark'ga qiziq etganlar juda ham ko'p edi. 2012 ga 13 Gangsuvetda 2-payisi akalar 160 ming yurgan mejigar pulti. Hop, Toshkent motor bo'lish kerak edi. Hozir men egasi ketib qoldi, gaplashdim. Qani? Akalar, Toshkent motor, konditsioner, ABS. Hop, 2012-13 mejigar pult. Shunarli. Motor akkumulyator xatovoy joyida ekan, generalni beriladi. Mana balon holatlarini ko'ryapsizlar. Kreskasi 30% ekan. 65 tallikmi, 75 tallikmi? 65 tallik. 01 generalni beradi ha? Yo'q, men berilmaydi. Ha, beradi deb aytaman. Xo'p. Mana ekalar. Aptechkasi bor. 65 tallik. Zapaska bor. Orqa oldi butun petnolar bormi men shunda? Ha, shunda. Petnolar bor. Yopalman. Hop. Pulini 5-2 deyapsizmi? 2 ishlashi yopamiz. Mashinasi o'zachi. Matiz, Damas, Nexia 1. Batiy qilaveramiz. 5-2 dan o'tib beraman deyapti. 2-chi payisi 30% kreskasi bor. Motor, Toshkent motor. Balonlar yaxshi, hadovlar yaxshi. Shunan. Akalar shunaqa Spark'ga qiziq etganlar bo'lsa, aka bank orqali ham bitsa bo'ladimi shu? Bank orqali? Bitadi. Bitadi-da. Qancha bo'lsin puli? 2.5 ming, 3 ming bo'lsa bo'ladimi? 2.5 ming bilan gaplashaveramiz. 2.5 ming bilan gaplashaveramiz. Mashinasi bo'lsa kelishib olaveramiz, ha? 5200 kami bor akalar. 4.5 tepasiga bitadimi puli? 4.5 pasi bitmaydi endi. 4.5 pasi yirib qo'y, 4.5 tepasi gaplashaveramiz. Bo'l, kesin meni ko'rsa, mashina yoqsa. Telefon bo'lgan. Adovlatini ham yo'q yaxshi, adovlatini. Nomli obunachilar Matizlardan izlayotganlar bor edi. 2011 83 mingmi yo 183 mingmi? 11 83 ming yurgan. Metan yo'qmi? Metan yo'q. 89 a bu? Yo 89 emas, lyuksidan bu. Konditsioneri ham bor, gidravlikasi ham bor. Motor, akkumulyator, hadovoy 11 ni kreskasi. Qanaqa edi bu stanovchi? Bitta kirer almashgan. Qaysi kirerlar? Mana shu kirerlar. O'zi etib turibdi kirerlar. Mana shu kirerlar almashgan. Xo'p, hadovoylari yaxshimi? Yaxshi. Balonlari na endi? Hadovoydan motor bo'lmasin. Almashtirishimiz kerak. Bu pultsizdami? Sintezamı bor ha? Sintezamı bor. Generalni beryapsizlar bunga? Generalni beryapti. Lelonim bor, chexol bor, bari bor. Tarpidan chexol ham bor. Xo'p. Metani nechtalik buni? Metan yo'q. Ha, metan yo'q degan, benzin degan. 80 3000 yurgan. Generalni berilyapti. Shunaqa butun yaxshi mashina olaman deganlar akalar bo'lsa, telefon qilasizlar akamga. Manzil qayerda endi Qo'qonda? Rishtondan. Mana balon, kluch, mana chaklar joyida turibdi mashina, orqalari ham chirgan, gullagan joylari. 11 ga qiziq etganlar, yil yaxshiroqini so'rayotganlar bor-da shunaqa. Benzinda yurgan. Nechta pul bitadi puli? 4dan tushib beramiz. Generalni beryapsiz, 4dan tushib berasiz. Ha bu so'raganlar bo'ldimi? Bitmagan narx necha pul bo'ldimi? Sir bo'lmasa. 35 ko'rib yurman. 35 bilmadingizmi? Pastida bitmaymi o'sha? Bitmaydi-da. Tepasiga yuramizmi? Bank orqali ham bitishi mumkinmi? Yo, o'zingiz ham 1-2 oyga imkon qilib berasiz. Yo, imkon 1-2 oyga yo'q, bankga beraveramiz. Qancha bo'lsa endi 1 8 2000 bo'lsa? 2000 bo'lsa. Qolganini eplasa chiqadi bo'ladi.
Bular akalar bu telefon qilasizlar, mashina rixtop kas yo'q. Rasxot yo'q hozir hech qanday. Moylar ham antifiliz ham joydan. Hatto obunachilar temir metani bor, 2-ni 3 qilingan Spark'ga qiziqayotgan bo'lsa. Garpont qimmatidan. Zavod qiladi qilmaydi? Zavod qiladi. Yotgan joyda qiladi. Bo'ldi. 14 qancha yurgan edi? 231. 14 231 ming. 2-ni 3 qilingani. Temir baloni ishladi? 75. 75 ta. Kraskasi qanday edi 14? Kraska mashkish bir yonida 100. İçiga o'tmagan? Yo, ichiga nima o'tdi? Eshik ikkala eshikda, krilogacha borgan? Oldi krilda ham. Bo'l, orqa krilda. Yo, betta yo'q deyshtiyu. Bo'l, ikkita eshik mana krilda ustiga bo'lgan ekanlar. 14. Xo'p, balonlari, hadovoylari, motorlari yaxshimi? Joyida. Bo'l menga ekan. Bo'ldi, 2 ni 3 qilingani. Orqa sensorli kamera telefonim bor. Datchilari ham? Mana ekanlar, oldi. Oldini qaranglar, mana bunaqa yangi chiroyli. 2 ni 3 qilingani. Sparkga qiziqayotganlar bo'lsa, 14 akalar buni yili. Xo'p. Ham yo'g'i bekam ko'z, pult, mejikar, metani, Toshkent motori. Mana pulti. Mashinga mashin kelsa-chi? Matiz, Damas, Nexia 1 kelishaveramiz akalar. Chexol bormi yo radnoyim o'zi tutib? O'zini radnoy. Ha, lila nima qilmagan gazoni bor ekan. Hop. Nechmi so'rayapsiz kim buni aka? 56 dan tushiramiz. 5600 2014 generalni berilyapti? Ha, lapoydaki. Lapoydaki. Hop. 5 tepasiga bitmaydi. Yo'q, yo'q. 5 tepasiga gaplashaveramizmi? Bank orqali ham imkon qilsa bo'ladi. Ha, ber, o'ynaveramiz bankda. 2.5 3 bo'lsa yetadimi? Bankka. Qolganiga bemalol chiqarib beramiz. Bo'ldi. Mashinasi bo'lsa kelishdan bor bo'ladi. Kelishaveramiz. O'zingiz biror oy imkon qilib bera olasizmi? Yetmagan 500 ming pul. Ha, 500 undan qilay, o'ynaveramiz. Bo'ldi. Bunachilar 2010 161 ming yurgan Matiz 5 ga qiziqayotganlar bo'lsa, xo'p, mana aka, kraskalar qanday buni aka? 15 ming trillada kraska. Bo'ldi. Mana bu krilo i eshikda kraska bor. Mejigar pulti bor. Zavod qiladimi? Yoqmaydimi zavod? Zavod qiladi. Konsenseri boridan ekanlar, zavod ham qilar ekan. Motor, akkumulyator, hadovoylar joydami? Mashina lyuks ekan ekanlar. Xo'p. Dokumentda muammo yo'q-a? Balonlari ham yaxshi. Balonlarni ham yuvsak bo'ladi ekanlar. 5 ga qiziqayotganlar ikkita joyda. 65 tanlimi, 75 tanlimi baloni? Qaramadim metaniga. Xo'p, benzinda yurgan. Qancha yurganida qani? 158 ming, 153 ming mi yurgan ekan. Xo'p. Chexol lelonim yo'q ekan. Shunga bo'lmagan ekan. Bir rektopkalar yo'qmi boshqa joyda? Mana qara mashinani holat. Aka nechmi so'rayapsiz bu 5 tika? 3.5 ming deyapti. 3.5 ming? Xo'p. Yili necha edi? 2010. 2010 3.5 ming so'ralyapti. Xo'p, hozir rasxot yo'q hech qayerda. Nechiga bermadilar siz bo'lmasa? Shu birga bermadik. 3 tasida bitmay ekanda. 3 tepasiga gaplashaveramiz. 3 birga berilmagan. Qanday imkon beramiz oladigan odamlarga? Grant beramiz bir oyga. Bir oyga? Bank orqali ham bitsa bo'ladi? Bitadi. Mashinasi bo'lsa-chi, Tiko, Damas. Lasetti, Matiz akalar 2006 627 ming yurgan stalnoy svetda. Xo'p, balonlarini aka baka yuraveramiz balonlarida, lekin 1-2 oydan keyin almashtirish kerak balonni. Generalni berasizlarmi bu 6 ga? Yo'q, 6 sotib qilamiz. Filmamiz. Ha, filma nomida ekan. Pitovka bilan ham yuraversalar, 6 sotib ham qo'yaveramiz. Kraskasi qanday edi bu 6? Kraska bo'lgan. Bo'lmay bo'lgan, ha? Old orqasi butunmi? Ustiga ko'rsatilaveradi, ha, bemalol. Mana kelar. Motor, akkumulyatorlar yaxshimi? Yaxshi. Mashina prostoy ekan, ha? Prostoy. Prostoy. O, fizma nomida turibdi akalar. Lelonimi, poliga, chexoli, magnitofoni. Xo'p. Temir balon nechtalik? 65 talik. Zapaskasi bormi? Bor. Bor. Xo'p. Mashinani rixtopkasini izlayapman akalar.
Maşinadan ötüp olaydı. Maşinadan rektopkası yok akalar. Sapochoklarni ko'ringlarchi. Mana. Yaxshi ekan akalar. 2006 bo'lgan buni. Aka nechi pul endi bu? 2006. 2600. 600. Bulichi. 1.5 mingini berib qolganini bo'lib bersak bo'laveradimi? Qanday? 2006 mi? 2600 dollar degan. 2600. Nima bor bu? 2005, 239 ming. Daha xolisi. Kegilangan 239 ming bo'ladi. Aka, bir qator kraska bo'ldimi bu? Shopir tomonda boshlaysiz. Bo'ldi. Oldimina shopir tomonda kraskasi. Nariga tomonda toza. Nariga tomonda toza. Lekin bir qator kraska bo'lgan mashina. Yok. Şunaldi. Hop, maşina demana sota bor hozir boshlandi. 2005 5ta oyna ko'targichlar qo'yilgan ekan kelib oldiga. Sina chixoli delonimi yo'q ekan. Orqasini ochaylikchi. Hop. 239 ming bo'ladi kelgilangancha. Hop, bu eshikda bor edi-da. Eshikda kirilguvda ham bormi? Oldi tomon kirilib aylanasiz. Mana shu. Yengil bo'lganmi? Yengil. Yengil. Razvallar yaxshi. Balonlari yaxshi ekan akalar. Yangi balon. Yangi balon. 60. Shunkasi bo'lgan 60 litrli temir baloni. Benzinda aka. Ha, benzinda. Shuna. Nechmi so'rayapsizlar bu 2005 ga? 3000 aka. 3000? Abi yaqinroq qilib yetsak-chi. Kelishamiz. Kelishamiz. Bo'l. Hozir hech qanday rasvot yo'q emas. Yo'q, rasvot yo'q deb olasan. Olib men ketaveraman. Qanday yordam beramiz? 1.5 ming, 1800 bo'lsa qolganini bir 2 oyga, 1.5 oyga to'plab berishga mavqeyni sotib olasan. Nima, variant kelyapsiz-da? Ha, ajdan ya, endi variant emas. Variantga 3 oy bo'lsa, variant qolsa bo'ladi. Gevlesek bo'ladi. Bu 3 tane hem tüşüp edin sen. Nakke basit, tüşüp edin. İmkan kılamamız. Matli abunatçılar 2010 Sarı'dan okka kaytken gelir. Bana aldı da yengil keltegi bağır diye yaptı öyleyken. İçi göğüt bitmeyken yakışı diye. Hop. Motor tüttelik, rulü gidrelik elik. Metanı bağır. Motor, akumulator hadi oy. Balonu, tüttel balon yenge. Best. Hop. Generalni beramiz a? Iloji boricha o'tkazib olsin. Iloji boricha o'tkazib olsin. 65 tallimi, 75 tallimi temir balon? Temir emas, kapron. Kapron balon. Xo'p, chixol yaxshi, barcha yaxshi. Ha, lilonim yo'q ekan. Audi sistema mana. Chip Aukus kapron balon. Saradan oqqa qaytgan. Oldida jindek bor yengil deyapti. 3000 dan o'tib beramiz dedingiz a? 3000 dan tushib beramiz. Nahtga tezroq bitadi, variantga ham berasiz. Yo, nahtga pul kerakligi uchun chiqdi. O'zimiz, mashina o'zimiz, nomimiz. Yetarmi bu? Bo'lmasa kesin, yo'qsa ichida o'tirib yana gaplashaverasiz. Bankka bitib ketamiz, shu bank orqali. Menga naqd pul olsa bo'lmaydi. Bo'ladi. Mashina Best 2009, 290 ming yurganida. 75 tali balonlar. 75 tali temir baloni bor. Mashinaning holatini ko'ryapsizlar akalar. Xo'p, uzr akalar, javob beramiz hozir. Ha, motor, akkumulyator hadavoy joydan. Umuman shu motorda ham, hadavoyda ham, to'rt balon yumshoq ekan. Balon yaxshi ekan. Metani turibdi mana, rulni gidrolikalik. Akkumulyator. Xo'p, rasxod yo'g'idan qidirayotganlar bo'lsa akalar, mashinani. Mana nikkellar qo'yilgan ekan. Tarpedan chixoli, sinan chixoli, lelonimi 75 talligida. Kraskasi qanday edi buni? Kapotda qanday? Kapot kanotta kreskesi var. İçki ötken ötmegen? Yok ötmegen. Var. Zepes balonu var mı? Var. Var. Tutan alıp kip tevşirip kapot kanotını. Ne sül bütü gitmedi ki bunun için? Yutsa, kizet yapış gelişi biraz. Var. Üç tepesi yürüyor ya mı? Üçü hem bir şey var. Yutsu oraya mı görgeniz olacak? Var. Şimdi dumanlası bir var. Qanday imkon beramiz? 2.5 ming bo'lsa qolganini bo'lib berishga beramizmi? Yo'q, 1 oyga beramiz. 1 oyga? Bank orqali bitishi mumkinmi? Bitish
Yili pasaroq bo'lsa, Matiz 6, 8. Admin yo'q. Mosh Nexia bo'lsa bu. Telefon nomeringiz? Kelishaveramiz. Cobalt Legend.